Hurmatli Xorazm ahli, qachon rivojlanamiz? Ishoninglar, biza ko'p sohada dim orqada yuribmiz. Qachon shaxsiy blog yuritish degan narsani tushunib yetasizlar? Qaranglar, shaxsiy brend degan narsa shaxsiy blog yuritish orqali kelib chiqadi. Agar siz qaysi kasb egasi bo'lsangiz ham, o'zingizni savdongizni oshiracakmisiz? Mobilograf yugurmak shart emas. SMM menejer qidirish shart emas. Birinchi o'rinda siz shaxsiy blog yuritishingiz kerak. Shaxsiy blog yuritish degani bu Instagramingizni rivojlantirish degani. Siz bu narsani o'zingiz ham aytib bilasiz. Toki ma'lum bir уровень ga yetincha o'zingizni ishingizni, qadriyatingizni, kuningizni ko'rsatib borasiz. Shu orqali sizning Instagramingiz rivojlanadi, savdongiz oshishni boshlaydi. Siz ma'lum bir summa topib boshlaganingizdan keyingina siz mobilograf bilan birga ishlashingiz mumkin. Bundan keyin SMM menejer bilan ishlashingiz mumkin. Buning uchun siz boshda shaxsiy blog yuritishingiz kerak. Bizanikilarni ishlatadi, darrov mobilograf qidiradi, SMM menejer qidiradi. Bular keladi, xohlaganini ishlab bilmaydi. Oxir oqibatda SMM menejer ham, mobilograflar ham ishonchi yo'qoladi. Keyin ular umuman hech kimga ishonmay, вообще Instagram yuritmay qo'yadi.